Assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan yana men, Hoji Akbar. Bugun ukam bilan ulanib o'ynaymiz. Allaqachon men sen uchun qaydasan? Ey? Messiga. Kel yo'qol. Meni sen urding. Uring bor. Ketdik, to'xtab tur. Kir uyga. U Bu, menga bu sen she'ring zo'r demayman. Uxlashga boshladim. Tez-tez uxlang. Uxlamayapmanmi? Uxlayapman. Qandoq? Devorlarni almashtiraylik, uka. Bo'pti. Tur. Voy, Ha, ber divanni, qo'y, ey. Qo'y divanni lekin. sen divanni ber. Qo'y. Ha, qo'y, men divanim. Divanni qo'yib qo'yganman allaqachon. Bor, uxla endi. Do'stlar, bu krizani urib o'ldirib qo'ygan sovuq bo'lib ketadi, ey. Yana turdingmi, ey? Uyquchi iflos. Uyga kir, uyga kir. Do'stlar, hozir sizlarga bitta zo'r narsa ko'rsatamiz. Senga uyga kir degandim. Bu qilmishing uchun kaltak yeysan. Bo'pti. Uyga kir. Kirdi. Uyga kir. Sandiqqa nimani qo'yay? Tur. Uyga kir. Seni hozir jazolamasam, keyin taltayib ketasan. Mana, Hoji aka, ol, urma. ol. O'zi bitta yarim jonim qoldi. Qani? Mana. Yarim joni. Ovqat ye, ovqat ye, jiyanim, ovqat ye. Buni yemaymiz. To'xta, men tovuqni go'shtini beraman. Kerak emas sovuq go'sht. Ma, ol. Kerak emas. Ye. Ye, hozir yana uraman. Ye. Yedim. Ye yana bitta. Sen to'ydingmi? Urma. Uf, Xudoga shukur. Keyin chiqib tur. Necha? Mana. To'xtatib turaman. Sizlar, mana videoni boshladik. Hozir sizlarga Minecraftdagi zo'r suyagingni ol. Ey. Ma, ol. Ol suyagingni ol. Ol tez-tez. Ol. Do'stlar, ol. Oldim. Do'stlar, hozir sizlarga bitta zo'r narsa ko'rsatamiz. Qani, boshladikmi? 1, 2, 3. Mana. Tushmadi. Tushmadimi? Hozir, do'stlar, to'xtab turinglar. Mana. Bitta to'rtta o'q qo'ydim. Qaranglar. 1, 2, 3. Beshta. Tushdimi? Qaranglar. Beshtachi. Unda ham 5 ta bor. Unda haliginda o'q yo'q edi lekin, do'stlar. 2, 3. 10 ta tushdimi? Yana ko'paytiramiz, do'stlar, mana. 1, 2, 3. 20 ta tushdimi? Ha, 20 ta. Yana qo'yamiz, do'stlar, qaranglar. 1, 2, 3. Emas. Chinni. 1. To'xtab tur. 1, 2, 3. 40 ta. Bir stakdan qo'ysak. Vo, menda bir ikkita. Endi mana qo'yamiz. 16, birinchisi 16 tasini. 1, 2, to'xta, to'xta, halama, halama. 1, 2, 3. 18 ta. Tushdimi? 1, 2, 3. Tushdimi 60? Ha? Bo'ldi, do'stlar, yetadi, yetadi. Endi Bizga yetadi. Qani edi Ender portalni ocholganimizda. Ochib bo'lmaydi endi Minecraftda. Ochishda oson bo'lamiz-ku, lekin. Narsa, do'stlar. Ey, do'stim deb, a. Do'stlar, hozir qaranglar. Narsa nima de? Uka, uka, qara. Qo'limga kamon bo'lsin-chi, do'stlar. Akam uzoqdan cho'zishamiz. Men berganman. To'xtab turinglar, do'stlar, hozir meni bitta Qarab tur. Hozir hamma ko'chatlar suyak kunda qara. Yig'ishtirib chiqmang. O'stiraveraman, yig'ishtiraverasan. Oo. Suyak kundan qolmayapti. Bermay kerak ketadi. Yeksin o'sha, yeksin. Ishlataveramiz, baxtimizga sog'. Sen baxtimizga sog' bo'lsin deysan, lekin u bechora o'ldirib yubording-ku. Menda uka 5 ta bor. Do'stlar, haligi biz qo'llagan usulda sizlar ham qo'llab ko'ringlar. Hozir men mana ularni ekib qo'ysam do'stlar. Ekib qo'y endi. Ek. Ekib qo'y uka. Menda qolmadi. Hozir kamonni ko'rsatib qo'yaman. Kamonim yo'qolib. Kamonim yo'qolib qoldi. Ko'rdim. Kamonim yo'qolib qoldi. Ekib qo'ygan kamonga. Kamoningni. Menga. Bilmayman. Telefonni olib chiqargansan. Siz ham olib chiqargansiz. Tez ek. Mana menga ham bitta tushdi. Ek. Men bugun ertalabmi bunaqa dinozavr o'yinini o'ynadim. Men necha qo'yda shuni bossam dinozavr o'yini. To'xtab tur, to'xtab tur. Nechta narsa berdi. Ne tobile. Men bitta ketmoncha yasab qo'y. Do'stlar. Baxya, baxya. Non yasab kelay. Tur meni. O'rgimchak. Minecraft buzildi uka. Menda. Hech kimlar ekan, kaltak bilan o'zlari kelar ekanlar. O'ldirgim kelibdi. Xo'ja aka. Ha? Non yesan non. Nonni yesamasang o'ldiraman seni. Mana kamon qo'y, kamon qo'y sandiqqa. Men kerak emas narsalarni mana qo'yib qo'yapman. Qo'ydim kamonni. 2 3. Hali men narsalarni qo'yib qo'yayman. Kerak emas narsalarni. 1 O'lma. Yo'q. Toshdan qo'shyapman. Temir-ku. Temirdan qo'shyapman-da. Ikkita bo'ldi ko'ragan do'stlar. Xo'jaga naylar qo'yapsiz? Men sen qo'yma. 1 2 3. Ha, menga kamon kerak. 1 2 3. Tushdimi? Yo'q, 1 2 3. Tushdimi? Yo'q, necha bosib qo'yding? 1 2 3. Yur ketdik, men kamonim yo'qolib qoldi-da. Telefonda chiqib Telefonda chiqqan ekan, dedim aytishyapti. Aytishdi, o'ldi. Nima qilib? Shu paytgacha o'ynading-ku. O'ynadim-da. Zohid. Olib. Mana o'ldi. Chiqdingmi? Mana o'ldi. Chiqing. Netkasi o'ldi. O'lsa ham bergan ekan. Uzr do'st. Netka turadi. Aka, siz ham olib chiqmay ekan. Yemattiradi. Baba uxladingmi? Bo'ldi. Uzr do'stlar. Shu joyda video tugadi. Sog' omon bo'linglar.